Assalomu alaykum do'stlar, qadrdonlar. Xudo xohlasa, navbatdagi darvozamiz bilan kozirogamizdan o'rnatib berdik. Xudo xohlasa, yengil tanishtirib qo'yaman. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, 12 viloyatga доставка, установка lar bor. Aloqaga chiqaverasizlar, do'stlar. Darvozamiz 380 ga 380 bo'lgan, обналичка larni qilib berganmiz 20 santimetrdan кругом, ko'rishinglar mumkin. Hop, darvozamiz штамповка varianti bo'lgan, bir uch qalinlikda лист larimiz, ko'rishinglar mumkin. Kozirogamız ham, xudo xohlasa, идеальный holatda chiqdi. Tepasiga leksan qilib berganmiz, xudo xohlasa, yorug' o'tkazuvchanligi ham bor leksanimizni, ko'rishinglar mumkin. Xudo xohlasa, mana лазерный variant qilib qo'llarini yasab berganmiz. Egalariga buyurib nasib qilsin, yaxshilik kunlariga, to'ylarga xizmat qilsin. Inshaalloh, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. 12 viloyatga доставка, установка larimiz bor. Bahodir aka, darvozamiz haqida nima deysiz, aka? Bizni o'zimiz haqimizda, misol uchun, bir подписчик larga o'z tavsiyalaringizni berib qo'yasiz. Darvozamizni oldiga kelib olasiz, aka. Ustalarga rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Mana chiroyli qilib, vaqtida, muddatda bergan va'dalarni kelib qilib berishdi. Xudo xohlasa. Sifati yaxshi, ko'ryapsizlar o'zinglar ham. Chiroyli fasonlarda. Размер olgani kelganda ham video qiluvdik, aka, bir oy oldin, xudo xohlasa. Iloji bo'lsa fasonlardan, bulardan iltimos qildik, o'zlaridan ham fikrlar chiqdi va maslahat ish qildik, mana natijasi chiroyli bo'ldi. Xudo xohlasa, aka. Bo'lsa, bolalar ishonchli ekan, murojaat qilaverasizlar. Aloqaga chiqishaversin, aka, 12 viloyatga доставка, установка larimiz bor biz, aka. Mana natijasini ko'rdik, shuning uchun sizlarga tavsiya qilyapmiz. Bo'ldi, aka. Bergan pulingizga rozi bo'ling, aka. Qilgan mehnatimizga rozimiz, aka. Yaxshilik kunlarga, to'ylarga xizmat qilsin, aka. Aytganingiz kelsin, aka. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Muhimi, yoqdimi, aka? Bahodir aka, yoqdimi ishimiz? Yaxshi, zo'r. Xudo xohlasa, aka. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, yaxshilik kunlarga xizmat qilsin. Aloqaga chiqaverasizlar, do'stlar, qadrdonlar. 12 viloyatga доставка, установка larimiz bor. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar, do'stlar. Bo'ldi, tog'a, sog' bo'ling siz ham.